Assalomu alaykum. Man keluvdim. Lokatsiya orqa tarafga kelib qolibdi. Oldin tarafga kelishingiz kerak. Tarix tomonga keling, iltimos. Noto'g'ri lokatsiya urilibdi-da. Uzr opajon, lokatsiyamizda shunaqa teskari ko'rsatadi-da. O'zi podest tomonni ko'rsatish kerak edi, noto'g'ri ko'rsatib qo'yibdi. Sizni ham ovora qildim, uzr opajon. O'zi sizlargacha faqat navigator bahona bo'ladi. Tag'in mana bu yerda o'zinglarni spo rolini o'ynaysizlar. Shuncha borgan joyimga kim beradi taksini pulini? Xullas, deb tushing mashinadan, tushing. Boshqa mashina bilan yetib oling, mani asabim o'ynamasdan. Opajon, adresim bo'yicha tashlab qo'ying endi. Bolam bilan qorong'ida, sovuqda yurmang, yuklarim bilan. Iltimos sizdan. Manga nima? Nima deb yetib olsang, yetib olmaysanmi? Tush, davay, tush. Eshikni sekinroq yop, sotib olganmisan? Mashinani xuddi eri olib bergandek, eshiklarni qarsillatib yopib ketishiga o'ylayman.